أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. القصص سورة 26 آية. U qizlardan biri otasiga aytdiki, otajon, agar ijaraga bir ishchi oladigan bo'lsangiz, eng yaxshi ishchi bu kuchlik va omonatdor ishchidir dedilar. Har doim birovni ishga olishda ham, birovni ishdan olishda ham mana shu ikkita omilga qarash kerak ekan. Odam kuchli bo'lish kerak, al-qavi, al-amin bo'lish kerak, omonatdor bo'lish kerak, ishonchli bo'lish kerak. Qachonki mana shu ikkalasi jam bo'lsa, u inson o'zining ishining egasi bo'ladi. Sohasining mutaxassisi bo'ladi. Kuchlik deganimiz ishining ustasi degani. Amin deganimiz esa omonatdorlik, o'sha ishiga sadoqat qiladi. Ishini yomonlikka ishlatmaydi, ishini hunarini, tirikchiligini harom pul topishga sarflamaydi. Ana shu ikkalasi jam bo'lish kerak. Qachonki bu ikkalasi jam bo'lmasa, o'sha yerda dunyoviy muammo kelib chiqadi.